En kızı dehqon boru. Aha. Birinci bolasını 8 litr soqqan ekan. Aha. 2,5 litr qaymoq soqdi. Yaxmi yo. Sharafsin kimga? Musha ekan aka. Zo'r ekan. Ko'rinchilarni ham ko'rsatinchi ekan. Yaxmi. Menga holi so'rasa, zo'r ekan. Ha, sizga qizamas. Assalomu alaykum, hurmatli aziz bozor shamolini kuzatuvchi obunachilar. Sizlar bilan bozor shamoli 2024-yil 20-avgust hafta kuniga seshanba manzilimiz Farg'ona viloyati Quva tumani. Quvani Toshkent ko'cha mahallasidan to'r bosh pul arzon sinaqda ishonchli sigirlarimiz bor. Yoshlardan so'raganlarga qisqa valonda sifatli chiroyli qilib sizlarga ko'rsatib beramiz. Videodan uzoqlashmang hurmatli obunachilar. Xudo xolasa qimmat vaqtingizni sarflaganingizga afsus qilmaysiz. Videolarimiz yoqsa, mollarimizning narxi yoqsa bittadan like bosib, kommentariyada chiroyli fikr, mulohazalaringizni qoldiraverasizlar. Hurmatli obunachilar, kanalimizga mehmonlar, obuna bo'lishni unutmang. O'ng qo'lingizda obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmachasi bor. Obuna bo'lsangiz, siz ham bizga kiritib borayotgan video obzorlarimizni birinchilardan bo'lib ko'rib turasizlar. Video rolikni xudo xolasa chiroyli qilib boshlaymiz. Videodan uzoqlashmang. Yurish-turish barcha ma'lumotini beramiz. Ahmadjon aka, bormang endi aka. Charchamayapsizmi aka? Rahmat. Pul arzonlarim aka? Arzonlari, xudo xolasa ro'zg'or boblari. Hamma bob xo'jalik bobida. Maza qilib sog'ib ichadigan. Gap yo'q. Yemoq ichmoq sog'liqlari aka. Nimaki aybi bo'lsa bizniki, adresimiz aniq. Xudo xolasa olgan odam rahmat aytyapti, bir oringan yo'q. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, video rolikni boshladik. Videodan uzoqlashmang. Shunaqa yaxshi sigiroq tarayotganlarga videolarimizni jo'natib, podlistga qilib yuborasizlar. Video rolikni boshlaymiz. Hurmatli obunachilar, bir boshdan yetalab tishini ochib ko'rsatamiz. Tishini oching, tishini. Tishini och. Bobolar gap ko'p bo'pti-da ancha. Oching, eplab ushlang, mayli, bo'laverar. Mana, ko'rmagan ham ko'rdim. Yaxshi, yeching bolasi. Qaysi biri bolasi? Uch bosh yo'qmi ichida? Uch bosh degan endi qo'l solib ko'rsatilganim yo'q. Ammo bolasi ancha katta bo'lib qoldi. Bolasi 3 oylik, 2 oyga borib qolgan qo'yganman degan. Lekin qo'l solganim yo'q. Bola xonasi, hurmatli obunachilar, tishini ko'rdinglar? Shuncha bola, suti nechta beray aka? Buni 10 litr suti bor, 8 litrga ko'rib olishaveradi, deydi. Oq yerlar, oq tutdan. Sog'inlari, yumshoqligi ham yo'q. Xudo xolasa xijolat qilmaydi mollar aka? Xijolat qiladigan. 2 oylik gumoni bor. Ha, salkam 2 oylik. Endi ag'i bonus, bo'g'oz deyalimiz, bir narsa deyalimiz. Qisqa ham deyalmaymiz-da. Chunki dehqon qo'ygan bolasi 3 oylik dedi, xonada 2 oyga borib qoldi. Nechta sutini? 10 litr suti bor. 10 ta sutga 2 oylik gumoni. 5 ijolat ko'rib olaveradi. Aha, 8 litr sutga beramiz, 2 oylik gumoni bor. Aka, puli nechta pul buni? Ahmadjon aka, yopishtirib yaqin qilib ayting, sotadigan qilib. Olib keling bolasini. Sanjarbek, puliga endi 18,5 million dedi-da. Endi Ahmadjon aka, menga esa 20 ayting. Prosta 20 desak ham arziydi, lekin mana bolani ham, enani ham ko'ring. Hamma yo'g'i joyida, yoshi yosh, sifati joyida, e'tiborchi joyida. 18,5 million so'm kami bor dastavkasi o'zimizdan. Butun gapiring, yarimini sof qoring. Xo'p, 18 million so'm kami bor dastavkasi vodiy bo'ldi. Qilib berasiz-a? Yemoq ichmoq ustida pishga javob berasiz. Nimaki ayb bo'lsa, men javob beraman. Tortinglar maqa bitta. 18 million kami bor, hammasi ham savdoni qilaverasizlar. Narx aytilinaveradi. Savdo sotig'ini chiroyli qilib, manzillarni xudo xolasa 40 ming etmay olib borish beradi. Qaytaring bo'ladi. Chiroyli mana ekan. Oldi ketdi tekkiz mol ekan. Oq yerdan oq tutam ekan. Yaxshi insonlar nasib qilsin. Maza qilib borgandan keyin sog'ib ichsin. Keyingilarni ko'ramiz. Videodan uzoqlashmanglar. Hurmatli obunachilar, yoshidan, bolasi zo'ridan so'raganlarga. 4 dona ekan, a? 4 dona. Tutqan. Tortdim. Bolani ham qarang. Sudiring bu tomonga. Yog'i zo'r ekanda. Bolasi rashkacha yo'q qop. Bolasi rashka. Bolasi juda yorug' qop. Enadan kuchli sigir bo'ladi, xudo xolasa. Ha, qurug' ekanda. Ostini qarang uni, bolasini. Aka, nechta sut beryapti bu jonivor? 6 litr. 6 ta sutga bola xunazi. Bola xunazi. Qo'yilma yana? Birinchi bolasi. Qo'yganman degan bilmayman endi. 6 litr sut, bolasi xunazincha, o'zi ham pashta xunazini aka. Vaqtimiz bo'lmaganda bular tekshirtirib tayyorlagan. Bolasi zo'r sigir bo'ladi. Bolasi nihoyatda go'zal. Ostini qarang bunday. Onasini tutamiz bular bir xil u. Aka, nechta pul qo'yib beramiz buni? Tortinglar. Yaqin qilib ayting, sotadigan qilib. 16 ming. Kami bor. Kami ham bor.
Dastavkasi ham. Vodiy bo'ylab dastavkasi ham o'zimizda mana. Butun gapiring deyapsiz-ku. Gapiyor. Butun gapiring. 17 so'm arziydi va 16 million so'm. Obunachilaringiz xursand bo'lsa. Aka, uzoq yaqindagilar ko'raman deganlarga lakasi tashab beraverasiz. Bemalol. Kelib ko'rib qolasa uyimda savob ko'rib olasiz. 2 mahal ustuni deng. Gapiyor. 16 million kami bor. Yaxshilar ya. Dastavkasi ham vodiy bo'ylab o'zimiz. Hozir yana bola azrat borsiz ham siz aytgan pul chiqavorar ekanda. Ochiq ham chiqadi. Yaxshi, yaxshi variant. Hurmatli obunachilar, 16 million kami bor. Bo'g'oz bo'ladimi? Salkam bekorga bu bor. Shunaqa. Bola zo'r ekan, bolasi yaxshi ekan. Maylilar bolalar. Keyingisini ko'ramiz. Oqiyadan oqdan, kitoblari ham to'g'ri joydan deganman. Ya, yoshda hurmatli obunachilar, 1-2 marta yana tug'sa, sekin kengayib yana ham chiroylilashadi xolasi. Shu sigirimizni ham ko'ramiz, videodan uzoqlashmiz. Hurmatli obunachilar, 3-chi sigirimiz. Mana tisha, realli. Mana ekanmi? 8. Mana. Bola xonasi. Bola xonasi. Hammasi bolalar xonasi, to'ri bo'lsa. Bola xonasi bo'lganimdan chiroyli xonasilar. Yemoq ichmoq yaxshimi aka? Yemoq ichmoq qani joni sog'ligi, yuvoshligi, yumshoqligi. Shen, shen yashaydi. Hamma yog'i zo'r-a? Behijolat. Aytayapman-ku, ko'rib olsin, sinab olsin. Nechta sut qo'yillatyapti? 10 ta qo'yillatyapti. 10 ta sutga bola xonasi. Omma, nima deydi? To'ramoliz ham yo'q ekan, yosh ekan, kelajagi bor ekan. Yosh ham sifati ham zo'r. Zo'r ekan haqiqatda. Moling bormi desa, bor degilik. Sut beray. Xonasi baraka topadi. Tortinglar. Pulni nechta bilan Ahmadjon aka? Shuni butun qimi laqqa qilayotgan bo'lsa, aytingchi. Ha, aka. 16 yarim berishini 17 demoqchi edim, mayli endi. Jipoyga 16 dan ketdi, aka qilib beraverasiz. Nima bo'lsa bo'ldi, 500 ning chopsa chopsa. Ha. Ikkisi bir-biriga tushar ekan. Osil. Hurmatli obunachilar, juplab olaman degan 16 milliondan yana kami bor, dastavkasini qilib beradi. Torting, sudiring osha. Baraka topadi, olgan odam bor, rahmat aytadi. Yosh ekanda mollar, rasa xo'jalik bo'lib ekan. Sutlarni ham ko'ryapsizlar, 10 ta, 8 ta, 6 ta atrofida. Puliga yarasha. Gapiyo. Qaytaringlar. Videodan uzoqlashmay, sog'ib chiroyli qilib hamma molimizni yuvoshligini, tutamini ko'rsatib beramiz. Bolalarga ham e'tibor beringlar. Bolalari ham keyin yaxshi bo'zolar ekan. Olib boring, olib boring. Mayli. Ahamiyat qilayotgan bu bolalar hammasi quruq. Yaxshimi, bo'zaylar ekan, aka bolalar. Chiroyli. Gapiyo, bozorni bersin. Yevichini qarang. Unaqa ichi o'tib, boshqa yo'q. Yevichi zo'r. Gapiyo, aka, barakasini bersin. Yaxshi insonlar nasib. Uni chiqarib boshlamas. Xudo xolasa baraka topadigan. Gapiyo. Hurmatli obunachilar, bo'lsangiz zo'ridan olaman deganlarga. Oching, nima qo'yibsiz? Men sizga hali ko'rsatganim yo'q. Oching. Omon bo'lsin. Tutaminari ham chiroyli ekan. Mana hali o'zing ekan o'zi. Ha, 6-sini chiqargan edi. Yetarli mashaqqa yetarli. Hamma yo'g'i joyida ekan jonovor. Eng qizig'i dehqon boru. Aha. Birinchi bolasi 8 litr hisoblan ekan. Aha. 2,5 litr qaymoq bor. Yaxmi yo'q. Sharafsin shunga. Bo'zey ana uni bo'zey bas ekan, hurmatli obunachilar. Necha kunlik aka, kindi yeyam turibdi uni. 5-chi kun bugun, og'izdan endi ajradi. 5 kunlik. Ha. O'g'izda qancha sog'idingiz aka? 7 litr, 8 litr. Aka bolasini to'xtatsangiz-da. Bolasi tayda yuribdi-ku. Ammo yosh narsa ekan. Yosh, ko'chat ekan. Hakimliklari ham hali qurigan yo'q, qarang. Qurmoqda. 5 kunlik bo'zek. 8 ta sutni tursak bo'ladimi hozircha? 8 ta sutga qiynalmasdan. Aha. Bolasini to'ydirib. Ha, bolasini to'ydirib 8 litr sog'ilsin. Ammo bola ham qanaqa bo'lsa ekan. 8 litr sut tishini ko'rdinglar. 8 litr sut ekan-da. Tutamiga bitta e'tibor beringlar. Qimmat sigirlar tutamidan aka. Sog'inlarini ko'ring, bunda nihoyatda yuvsa. Shoxlari ham kelyapti. Aka, necha pul qo'yib beramiz buni? 16,5 million so'm beramiz. Yo, butun 17 qilib beraylik. Butun 16 ayting, tezda sotib qo'ying. 16,5 ham o'zi yo'q. Molingiz yomon emas. Yosh aka, bolasi zo'r ekan, tutami ham chiroyli. Men bir mahal ilishishi. Torting, torting. Aka, mol bitta joyda turganmi deyman? Bir joyda turgan. Tuyoqlari ham o'zi. O'zingizga borgansa, ana ikkinchi bolasi endi bitta joyda turgan. Mol taltanglab yurishi o'zi aytyapti-da. To'g'ri gapirdi shu bola deydi. Rasa ishqozlaring bo'lsa, hurmatli obunachilar, tuyoqchilar bo'ladi. Tuyoqni adashmasam 20 mingdan qilib beradi. Mana shuna taltan yurishi ham yo'qoladi. Aka, butun qilib qo'yaveringmi buni ham?
shuncha mol deysizlar. Oma gap yo'q, mol chiroyli ekan. Sifatni, hosili ham zo'r, bola ham zo'r. 20 million, 19 million aytsam arzorsa kerak o'zi. Aka, 16,5 million so'm kami bor, dastlabkasi bor, bi bo'lib manda. O'zingiz tushib berasiz. Telefon qilganiga. Tushib beraman. Gap yo'q. 16 million 500 000 dastlabkasi ichida. Yuvoshligi, sog'inlari nimaki aybi bo'lsa meniki. Javob berilar. Ha. Gap yo'q aka. Obor baylaring. Yaxshi mol ekan joni bor. Kelajagi porloq, xudo xolasa. Kim olsa ham maza qilsin, yaxshi insonlarga nasib qilsin. Sog'ib ichib duo qilib. Keyingi siyomkalarda ham yana olaman desam. Bu mollarni ketidan 10-10 ta mol sotinglar oyim aka. Gap yo'q. Iyiti birma-bir yuvoshligini ko'rib chiqamiz hammasini. Iyiti yashinda. Birinchi chiroylidan. Mana endi sog'ishda bilmayman, uka ko'rsatib beraman, xolos demoqchi edim. Bitta ko'rsatib qo'ying, kelyapti sog'joxon. Shoh, hurmatli obunachilar, Shohjahon akam keldi. O'zi sog'ib ko'rsatib beraman. Mushoq akan aka. Zo'r akan. Ko'rinchilarni ham ko'rsatingchi aka. Gap yo'q. Menga xolos urasiz, zo'r akan. Ha, sizga qizimas. Oma gap yo'q. Qaling. Qo'llaringiz bilan. Yaxshi. Aka bo'l, keyingisini yetishib beradi. Hurmatli obunachilar. Ha, birma-bir chiroyli qilib, iyiti-miyiti to'rosini chiroyli qilib ko'rsatib beramiz. Videodan zo'rlashmang, keyingi sigirimizni ko'ramiz. Hurmatli obunachilar, ikkinchi sigirimizni iyiti chiroyli qilib ko'rsatamiz. Ikkinchi sigirimiz. To'rinchilarni ham totib berasizmi aka? Tayyorlab berdim. To'rinchilar. Mashina o'tyapti, yetib olveraman. Yaxshimi Shohjahon aka? Yaxshi aka. Sog' maza qilingdan. Yaxshi. Aka buni ham oling, chekkaroqqa chekkalatsangiz, xoli-xoli sog' o'ramiz. Bo'ldi. Yaxshi kerak ham. Ba'ya. Zo'r bo'lsin iloying. Hurmatli obunachilar, 3-chi sigirimizni yetyapmiz. Bolasi kuchli ekan Ahmadjon aka mashina. Mashina bitta joyiga men bitta e'tibor berdim. Ostini qarang. Hali yangi bo'g'oz bo'lgan mollarda ekan osti. Jonim bor, buni ham chiroyli qilib ko'ramiz. Qani Shohjahon aka? Ko'raymi? Mashinalaringiz aka. Jonim bor. Joyingiz ham zo'rmasdan Ahmadjon aka. Joyingiz ham zo'rmasdan. Maza qilib bir molni baylab sog'yadigan emas. Xudo xolasa qilamiz. Qani to'rinchilarni ko'raylik aka. Yaxshi, bir xilda ekan to'rosi. Barakasi bo'lsin. To'rinchi sigirni ham yetib ko'rsatamiz. To'rinchi sigirimiz. Buni ham yetib chiroyli qilib ko'rsatamiz. To'rinchi sigirimiz. Bu mazza ekan aka, sigirlar bor. Bilamanmi? Bizda nimcha ekan. Molni o'zi ham keyin e'tibor beringlar-da, butun mol ekan. Oldi keti 8 mol ekan. Qiziqqanlarga kiranlarni ko'rib turgan nomerlarga chiqib o'rasizlar. Juplab-juplab olaman degan Ahmadjon aka arzon-arzon qilib berasizmi? Ancha-ancha arzon qilib beraman. Aytilayotgan narxlardan bo'laycha bo'ladi, so'ra. Ha, boshqacha bo'ladi jup olganingiz. Xudo xolasa, gap yo'q. Yog'lari ham nihoyatda yog'li, o'z bolalar aytib turibdi-yu. Hammalarga rahmat deb qolamiz. Ozginagina qimmatli vaqtingizni sarflab, like bosib, kommentariyada bitta chiroyli fikrlaringizni qoldirganlaringiz uchun ming bora rahmat. Mollar narxi bitta kommentariyada qoldiringlar. O'ziga yarasha. Yarashami, yarasha ba'zi. Bitta sizlarning fikrlaringizni bildiraman. Hammalarga rahmat deb qolamiz. Videolarimizda shunaqa arzon, yaxshi sigiroq tarayotganlarga badelisa qilib yuborasizlar. To'r xil odamga tushadi. To'rosi ham yosh ekan. Ahmadjon aka bozoringiz bersa, yaxshi insonlarga sotgan aka. Xudo xolasa. Arzon qilib bering. Obunachilaringiz xursand qilamiz, xafa qilmaysiz. Buni orqasidan 10-10 ta mol soting. Xudo xolasa. Rahmat. O'zingizlarga ehtiyot qilinglar. Keyingi siyomkalarda ko'rishguncha.